Yolg'onlar so'zladim. Kulib turib ham. Goho ko'zimga yosh to'lib turib ham. Eyvoh. Gunohlardan tiyila olmadim. Ko'rib turganingni bilib turib ham. Aralashib yurdim g'ibatlar ichra, oralashib yurdim xilvatlar ichra. Eyvoh, umrim o'tdi g'aflatlar ichra. Ko'rib turganingni bilib turib ham. Nogoh varoqlasam umr daftarim qoraytirib bo'pman sahifalarini. Yurish, turish, hatto o'ylarim barin bilib turganingni bilib turib ham. Qay yuz bilan deyman, bilmasdan qildim. Bilganimga amal qilmasdan qildim. Nafsimga nasihat qilmasdan qildim. Ko'rib turganingni bilib turib ham. Endi qanday qarayman yuzingga? Tavbalarim Alloh, yolg'iz o'zingga, ammo shuncha kirmaganim so'zingga. Ko'rib turganingni bilib turib ham.